Assalomu alaykum, meni obunachilarim. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlardan bitta iltimos. Layklarni ayamanglar, bo'ldi shu. Layk, подписка ayamanglar. Sizlardan bo'ldi shu. Xo'p, bugun sizlar bilan Dilis o'ynab qo'yaylik. O'tgan safar 25'da chiqarganman. Unda 5-0 ga yutganman. Endi sal kuchayib ketdi. Agar real bo'lsanglar, подписка bo'lsanglar, barcha bo'lsanglar, like, ikkalasi ham bo'lsa, nima, kommentariy yozib qo'yaverasizlar. Подписка bilan like. Endi tushunaman. To'g'ri, 3-2 ga real yutishgan. Tushunaman. Lekin ular 2-1 ga yutgan-u. Shuni eslanglar, 2-1 ga yutgan. 140 marta Real Madrid yutgan. 139 martadan 138 martami Barsa yutgan. Bu birinchi golim, uzr, lekin men o'zim endi aytganda, ukalarim o'ynavering, nishatda o'ynaveraman. Faqat sekin, asta sekinlik bilan o'ynaymiz. Asta sekinlik. Qizil men kamanda. Hop. Good ball control. O't. Mashidan zarba berdi. Alvarez with a shot. Va gol. Oddiy meni komandam oddiy. Xo'p, o'ynaymiz. Qani endi o ketdik. Pas. Pas. What? Ketdik. Will he go for glory? Oh, fantastic block. Yo'q. Bular вообще zo'r o'ynashar ekan, ha? To'g'ri. Yaxshimisizlar? Aytsa gapirib turishdi. Nima qilmayapti? Yana gol. Xo'p, endi bu qaytarishi, ya'ni VARda aniqlik 19, 19 ga 3, udar 62 ga 0. Ko'ryapsizlar meni. Men yangi ochganman akkaunt. Bot. Yangi ochganman, endi uni nima tushunasizlar meni ham. Menga telefon tegavermaydi. O, save qildi, yaxshi. Toskin. Botganman, mana meni yanimda akam turibdi, lekin offside deb qo'ydi. Mana meni yanimda akam turibdi, ismi Doniyorbek. Va yuguradi. Yetadi. Bitta kallaga chiqaradi, lekin kalla bo'lmaydi. Ikkinchi taym endi tushunasizlar. Endi akam qiziqyapti mana shu dilisiga. Endi akam o'ynab qo'yar. Ikkinchi taymda. Doniyor akam bitta gapirib qo'ying akamonim. Voy kalla. Levridan bot o'zidan bot. Adda bu sen o'ynayman. Uzr, obunachilarim so'kin bordim. Qanday? Bratuxa qanday? Men aka, sizga eng zo'r podarka mashi bo'ladi. Endi mana akam o'ynaydi. Endi meni ham tushunasizlar. PUBG o'yna desanglar o'ynab qo'yaveraman. PUBG o'yna desanglar o'ynab qo'yaveraman. Xo'p, salimga o'tkazib olaydi. Mana akamga beryapman. O'ynasin bir. Xo'p, o'ynang aka. O'zim akam. Bitta masha aka bo'ladi. Voy, jinnimisiz aka? Bunaqa payt nima fint qilmang. Obunachilarim Endi He slid for the ball, sen akam but patga missed. tashlab o'ynaydi. Ular nima They've qilmaysizlar? taken it down the wing. Qiz bola deb aytmaysizlar. Sen akam patga tashlab o'ynaydi, bosib-bosib anaqa o'ynash That kerak. was a bad Bu pass. bilisidir. Okey, bering ki. Alvarez driving forward. Yo, yapishganda bering. Bo'lmasa kalla He's tiqadi. taking the ball out wide. Oh, a chance now to turn defence into attack. Tepa bering. Tovuq, tepa The bering. defender regains possession, and now they're going to try and break. Oh, and dispossessed Ketdi there. aka sizga gol urgani. He's in control. Iltimos, bitta He's been penalised for that challenge. Iltimos. Bitta подписка, bitta layklarni bosib qo'yinglar. Perfectly executed. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bitta подписка bilan layk bosib qo'yinglar. Iltimos. O, ketdi aka. And now he's through on goal. Uy, jinnimisiz? Aka, It looks at the fans Kiramabdi. happy to continue. Shashlik. Shashlik hozir aytdim jichadagizga. Rayonaga Gets the header in. Won the Va, ball. va. Aka, unaqa paytda aldashmang. Сразу pas bering. Alvarez with possession. Uy, gol edi lekin, братуха lar. Akamisizlar, ukamisizlar endi. Long Ular throw. ichiga ot bermang, sekin pas berib qo'ying, bo'ldi aka. Ashidan bosing, bitta. Oh, a chance now to turn defence Aka, men into sizga attack. nima deyapman? And the manager's making a change Endi here. akam ja ko'p o'ynavermagan. He's thrown it long. Ashidan bosing. Confident on the ball. Graham. Ha, The finish was just off there, and it's wide. hop. Akamni qaranglar. O'yinchi botlik qilyapti. To'g'ri. Bu akam va akkaunt full. We're Full entering hammasi. injury time. Full bo'lmasa ham ash atim boshqa qo'yaman. Ishoninglar, men ko'rganman. He O'zim misjudged ko'rganman. the pass. Pas bering aka. He's putting in a Ichga. player of the match performance. Chaldi. That's the final Va whistle. Great 2-0 bilan attacking. Real Madrid yutdi, O'zbekiston yutdi. Bo'pti, obunachilarim, iltimos bitta like, bitta подписка bosinglar.